Bir kun ham boshimizda bor ekan. Qaranglar, bir rosa harakat qildik. Jigarlarim, boya sizlarga aytgandek, mana o'zinglar ko'rib turibsizlar ahvolni. Iloji boricha harakat qildik. Sizlarga ham rahmat, boringlarga shukur. Xolamizni emmaklari uyg'onib ketdi. Keldilar bolalar. Xola, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Alloh. Mana jigarlar, ko'rdinglar, mana xolamiz yaxshi, xudo xohlasa. Qilgan ehsoninglarni Alloh dargohida qabul qilgan bo'lsa, ehsoninglarni jigarlar. Xolam chiroyli duolar qilibdi. Faqat sizlardan bitta iltimosimiz, shu em bankimiz blokirovka bo'lib qolibdi. Chunki o'zinglar to'g'ri tushunasizlar, 150 mingni tevasi yoki 160 mingni tevasiga blokirovka bo'lib qoladi. Shu narsa uchun iloji boricha harakat qildik, iloji boricha ko'ryapsizlar. Embanki yopilib qolgan sababidan sizlarga hozir o'zlarini qizini embanki yopilib qoldi. O'zlarini embankini aytib bergani keldik. U qizini telefonida ham haligi 10 banki ham bor ekan, u yopilib ограничение yo'q ekan. Kelinglar azizlarim, xudo xohlasa bugun doktor Islom больница ga yotadi ekan. Agar men uyga kelolmayman, adirga chiqolmayman desalar, bemalol doktor Islomga borib, o'zinglar sharoitni, ahvolni ko'rib turib, o'zinglarni hissinglarni, ehsonlarni qoldirib ketsanglar bo'ladi. Biz mana hozir yana tashrif buyurdik, inshaalloh. Xudo xohlasa молодец, sizlar jigarlarim zo'r tushdi. Yana ozgina sizlardan yordam so'rab chiqyapmiz. Sizlardan iltimos jigarlar. Shu videoda ham bundan oldingi videolarga o'xshab ko'pchilikka tarqatib beringlar. Mana xolamni o'zini oldiga keldik, o'zimiz chiqmadik, atay отдельно video qilmadik. Mana ikkovimiz video qiluvdik, mana shuni chiqaryapmiz yana qaytib. Xolamni oldiga ikkovimiz keldik. Bemalol biz o'zimizni raqamimizni qo'ymayapmiz. Shu inson o'zini, qizinikini qo'ydik. Blokirovka bo'lganiga iloji boricha o'zi наличка bersanglar yaxshi deb o'ylayapmiz biz. Endi возможность yo'qlar bor. Единица qilib yuboringlar. Bo'lmasam hozir o'zlarini, yana o'zlarini nomiga ochilgan shu banklarini aytib beramiz, hozir yozib olasizlar. Xolajonim o'zini em bankini yozib olinglar. 0223 bilan 30 00 39 ekan. Qaytaraman. 0223 bilan 30 00 39 ekan. Nasiba K deb chiqar ekan. Xolamni o'ziniki mana shu. Telefon ham qilaveringlar. Qizini Megakom nomeri bor ekan. Musofirlik akalarim единица qilib solsanglar tusha oladi. Yana keyin O nomer bor ekan. Qizini kecha ham aytilgan, kechagi videomizda ham 0755 bilan 04 11 88, qaytaraman, 0755 bilan 04 11 88 Saida K deb chiqadi, o'zini qizlari bo'ladi bu opamizni. Azizlar, kelinglar, iloji bo'lsa 10 so'm, 5 so'm, 100 so'm solaveringlar, O deb chiqar ekan. U bunga tarqatib beringlar. Juda ko'pchilikka yetib borsin. Butun planetaga ketib qolishi kerak bu videomiz, azizlar. Hammanglarga rahmat jigarlar, hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. Qilgan ehsoninglarni Alloh dargohida qabul qilgan bo'lsin. Shu onajonimizni duolarini olib olaylik hammamiz, onasi borlar ham, onasi yo'qlar ham. Bergan ehsonlaringlarni Alloh o'zi dargohida qabul qilsin. Mushkulinglarni oson qilsin. Amin. Bundan oldingi videolarda chiqarganimizda xolajonimizni em banklarini, opamiz em banklarini qo'yuvdik. Opamiz em banklari ham xudo xohlasa inshaalloh asha em bank faqat erta indin ochilib qolar ekan. Unga dovur bolalar istab qolayotgani uchun shu nomerlarni aytdik biz. Hozir adreslariga keladigan bo'lsak, Adreslarimiz Qirg'iziston O'sh shahri, asha hammanglar bilgan 10 adir bo'lyapti. 10 adirga chiqib kelyapti. Pochtaga yetmasdan Sariq остановка dan shunday o'ngga burilasizlar. Ko'chamizni nomi Yandex bilan chiqaman desanglar, Jambulskaya 45 deb o'zinglar kelib ko'zinglar bilan beraman desanglar, uyi shu Sariq остановка 10 adir. Kelinglar jigarlar, yordam qo'linglardan aminglar.